بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته demak bugungi darsimizning mavzusi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlari hamda ota-onalarining makkalik bo'lganliklari haqida bo'ladi inshaalloh. Haqiqatan ham payg'ambarimizning demak ota-onalari makkalik bo'lishgan. Bu mavzuni aytishimizni demak sababi masalan ayrim kitoblarda o'qib qolamiz yoki ba'zi ma'ruzalarda eshitib qolamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning onalari Omina onamiz makkalik emas balki madinalik bo'lganlar degan gap ham bor va shunga o'xshagan demak ayrim bir shunga taalluqli bo'lgan siyratdagi ma'lumotlar borki xo'p agar hozirgi inshaalloh biz boshlagan mavzuni yaxshilab tushunib oladigan bo'lsak inshaalloh o'sha shunga taalluqli bo'lgan masalalarni to'g'ri tushunishimizda inshaalloh mana shu ma'lumotlar asqotadi. Haqiqatan ham payg'ambarimizning ota-onalari Abdulloh va Omina onamiz makkalik bo'lishgan. Buni demak tushunish uchun, isbotlash uchun tarixga qaytamiz. Ibrohim alayhissalom bilan Ismoil alayhissalomlar Makkada Ka'bani qurganlaridan keyin otalari Ibrohim alayhissalom yana Falastinga qaytib ketadilar. O'g'illari Ismoil alayhissalom Makkada qolib, bu yerda payg'ambarlik demak vazifasini bajarib hayot kechiradilar. Oila quradilar, ko'p farzandlar ko'radilar. Farzandu zurriyotlari o'z-o'zidan Makkada yashab qolishadi. Shu bilan asrlar davomida Ismoil alayhissalomning demak zurriyotlari Makkada yashab qolishadi. O'sha Ibrohim alayhissalomning zurriyotlaridan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning demak shajaralaridan bo'lgan mashhur shaxslarni tilga oladigan bo'lsak, payg'ambarimizning 21-chi bobolari Adnon ham demak Makkada yashagan. Qolaversa, payg'ambarimizning 11-chi bobolari Quraysh ham Makkada yashagan. Payg'ambarimizning 6-chi bobolari Kilob ham Makkada yashagan. 5-chi bobolari Qusay ham. Xo'p, demak bu yog'iga Abdumanof, Hoshim, Abdulmuttalib mana bobolari o'z-o'zidan otalari Abdulloh ham Makkada yashashgan. Ular demak tashqaridan Makkaga keyinchalik kelib qolgan shaxslar emas ekan, balki Makkaning tub aholisi, mahalliy demak aholisidan bo'lishgan ekan. Biz orada payg'ambarimizning 6-chi bobolari Kilobni ham zikr qilib o'tdik. Xo'p, u Qusayga qaraganda, Quraysh, Adnonga qaraganda mashhur bo'lmasa-da, nima uchun bu yerda hozir Kilobni zikr qilib o'tganimizning sababini aytamiz. Payg'ambarimizning otalari Abdulloh bilan onalari Omina onamiz, xo'p, nasablari aynan mana shu Kilobda birlashar ekan. Ya'ni payg'ambarimizning 6-chi bobolari Kilobdan payg'ambarimizning ota-onalari demak tarqalgan ekanlar. Shunda payg'ambarimizning otalari Abdulloh, xo'p, demak Kilobning Banu Hoshim urug'idan bo'lganlar. Payg'ambarimizning onalari Omina onamiz bo'lsalar, demak Kilobning Banu Zuhra urug'idan bo'lganlar. Xo'p, o'shaning uchun ham payg'ambarimiz demak ota tarafdan nasablari albatta zikr qilinadi. Ana shu ota tarafdan nasablari hisobga olinadi odatda. Shuning uchun ham payg'ambarimizning nasablari zikr qilinganda o'sha urug'lari xosatan zikr qilinganda Hoshimiy deyiladi. Xo'p, onalari Omina onamizga esa Ominai Zuhriya deb qo'yiladiki, o'sha Banu Zuhra urug'idan bo'lganlari uchun. Demak, Banu Hoshim urug'i ham, Banu Zuhra urug'i ham ikkalovi ham makkalik bo'lishgan. Ular Quraysh qabilasini mashhur urug'laridan bo'lishgan va ular demak Makkada yashashgan. Bu tarixiy haqiqat. Bundan boshqacha bo'lishi mumkin ham emas. Bu borada ixtilof ham yo'q o'zi aslida. Lekin, xo'p, ba'zan ayrim kitoblarda o'qib qolamiz. Payg'ambarimizni demak onalari makkalik bo'lmagan, balki madinalik bo'lgan degan gapni. Yoki ba'zi ma'ruzalarda eshitib qolamiz. Yoki ba'zan ba'zi odamlar gapirib qolishadi o'z-o'zidan. Shunda so'raymiz, nega bunday deyapsiz desak, axir Madinada payg'ambarimizni tog'a urug'lari bor-ku. Demak, tog'a urug' bo'lsa, o'z-o'zidan demak onalari orqali bo'lgandan keyin onalari Omina onamiz madinalik bo'ladi-da degan fikrni aytadiganlar ham bor.
yoki ma'ruzada masalan ba'zan bir eshitib qolganimizda shu haqda gap ketganda aynan shuni bir asos qilib gapirilgan joyi bor. Yoki bo'lmasam kitoblarda o'z-o'zidan Omina onamiz haqida gap ketganda ayrim ba'zi kitoblarda kelib qoladi. Madinalik bo'lgan deb hatto xo'p turk olimlaridan Muhammad Zaka Kunrapa degan olim asosiy umrini o'sha Istanbuldagi islom jamiyalaridan birida Sirat-i Nabaviyya fanidan dars berib, o'qituvchilik qilib o'tgan ekanlar. Bu haqida, demak, sirat bo'yicha kitob ham yozganlar, islom tarixi degan. Bu o'zbek tiliga, demak, turk tili mutaxassislari tomonidan, domlarimiz tarafidan tarjima qilingan. Bir necha yildan beri qayta-qayta nashr qilinadi. Ko'p kitobxonlarimizga bu manzur bo'lgan kitob. Ana shu kitobda ham muallif Muhammad Zaka Kunrapa aytib o'tganlar. Haqiqatan ham ba'zi bir adiblarimiz yoki ssenariy mualliflari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning onalarini madinalik bo'lganlari va Madinadan Makkaga kelin bo'lib kelganlari haqida masalan o'sha ssenariy yozganlari ham, maqola yozganlari ham bor. Lekin bu xato degan gapni o'sha yerda ta'kidlab aytib o'tadilar. Endi savol tug'iladi. Xo'p, yuqorida aytilganidek axir payg'ambarimiz onalari Omina onamiz ham Quraysh qabilasining Banu Zuhra urug'idan bo'lsalar, bular Makkada Makkaning tub aholisi, mahalliy aholisi bo'lgan bo'lsa, nima uchun bu hozirga madinalik degan gap paydo bo'lib qolgan? Bu qayerdan deyilsa, tushunmovchilik oqibatida ekan. Ya'ni tushunmovchilik natijasida bu gap kelib chiqqan ekan. U ham bo'lsa, demak, payg'ambarimizning o'sha Madinadagi tog'a urug'larini payg'ambarimizning onalariga bog'lash natijasida bu fikr paydo bo'lgan ekan. Aslida payg'ambarimizning demak, Madinadagi tog'a urug'lari, Banu Najjor urug'i deyiladi. Bu Banu Najjor urug'ining Omina onamizga mutlaqo aloqasi yo'q ekan. Nasab jihatidan ham, boshqa tarafdan ham mutlaqo aloqasi yo'q ekan. Xo'p, nima uchun ular payg'ambarimizga tog'a urug' deyiladi? Deyilsa, buning sababi payg'ambarimizning otalari Abdulloh, xo'p, demak, bobolari Abdulmuttalib, ya'ni Abdullohning otalari Abdulmuttalibning onalari Salmo binti Amr Najoriya Madinalik bo'lgan ekan. Ya'ni payg'ambarimizning bobolari Abdulmuttalibning otasi Hoshim Madinadan uylanganlar. Madinaga kuyov bo'lganlar. Madinadan o'sha Banu Najjor urug'idan bo'lgan Salmo binti Amrga uylangan va ulardan payg'ambarimizning bobolari Abdulmuttalib tug'ilgan. Demak, bundan ma'lum bo'ladiki, payg'ambarimizning bobolari Abdulmuttalibning onalari shunda payg'ambarimizga momo bo'ladimi? Shunda payg'ambarimizning bobolari Abdulmuttalibning onalari tarafdan Madinadagi Banu Najjor urug'i payg'ambarimizga tog'a urug' hisoblanar ekan. Chunki hammamizga ma'lum, erkak tarafdagi qarindoshlar amaki, amma bo'lsa, ona tarafdan bo'lgan qarindosh urug'lar tog'a urug' hisoblanadi. Demak, o'sha Madinadagi Banu Najjor urug'ining payg'ambarimizga tog'a urug' bo'lishini sababi mana shu. Yana qaytarib ta'kidlab aytamiz, bu urug'ning Omina onamizga mutlaqo aloqasi yo'q. Xo'p, Omina onamizning urug'lari Banu Najjor urug'i, ular payg'ambarimizga alohida yana tog'a urug' hisoblanadi. Bu boshqa masala. Ular Makkada, demak, yashashgan. Xo'p, ana endi e'tiboringizni xaritaga qaratamiz. Mana bu xaritada payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning otalari Abdulloh va onalari Omina onalarimizning demak, vafot qilgan joylari haqida. Xo'p, bu xarita. Xo'p, mana kattalashtiramiz. Xo'p, ma'lumki, payg'ambarimizning otalari Abdulloh Madinai Munavvarada vafot qilgan. O'zi makkalik bo'lsa-da, lekin taqdiri azalda bu kishining Madinai Munavvarada vafot qilishi yozilgan ekan. Mana Madinai Munavvara Makka mukarramaga nisbatan shimol tarafda joylashgan. Xo'p, buning tarixiga nazar soladigan bo'lsak, payg'ambarimizning otalari Abdulloh Omina onamizga uylanganlaridan keyin ozgina vaqt o'tib, otalari Abdulmuttalib bu o'g'illari Abdullohni
Xo'p, bir rivoyatda Shomga, ikkinchi rivoyatda Madinaga tijorat safari bilan, xizmati bilan yuboradi ekan. Shunda birinchi rivoyatga qaraydigan bo'lsak, shunda Abdulloh Makkadan chiqib Madinaga boradi. U yerdan mana Xaybar, Taymo, Dumatul Jandal orqali Shom o'lkasiga, demak Busro shahridagi, Busro shahri hozirgi Suriya davlatini janubida, pastki tarafida joylashgan, Iordaniyadan o'tib boriladi. Suriyaga kirgan joyda Busro shahri bor. Bu xalqaro savdo shahri bo'lgan ekan. Ana o'sha yerga borib, yana qaytib Madinaga kelganda vafot qildi deyiladi. Ikkinchi rivoyatda bo'lsa, xo'p, Makkadan Madinaga bordi, xurmo g'amlab kelish uchun otasining topshirig'i bilan deyiladi. Xullas, ikkala rivoyatni xulosasi bitta. U ham bo'lsa, Abdulloh Madinada vafot qiladi. Madinada ajali yetib vafot qiladi. O'shanda Abdullohning yoshi 25 yoshda bo'lgani aytiladi. Va o'sha paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hali tug'ilmagan, balki onalarining qorinlarida homila bo'lgan holda bo'lganlar deyiladi. Jumhur ulamolarimizning rojih qavllariga ko'ra. Mavlidi Barzanji, demak, qasidasida, xo'p, o'sha payg'ambarimizning otalari Abdulloh vafot qilganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mashhur rivoyatga ko'ra onalarining qorinlarida 2 oylik homila bo'lganlar deyiladi. Demak, bundan ma'lum bo'ladiki, bu masalada ixtiloflar bor ekan. Ya'ni payg'ambarimiz onalarining qorinlarida necha oylik bo'lganlari haqidagi ma'lumotlar aniq, sahih bir ma'lumot, qat'iy bir ma'lumot yo'q. Bu rivoyatlar ichida eng mashhuriga ko'ra o'sha paytda payg'ambarimiz 2 oylik homila bo'lganlar deyiladi. Endi buni orqaga qaytarib hisoblaydigan bo'lsak, demak, payg'ambarimiz 571-yil, xo'p, aprel oyida tug'ilgan bo'lsalar, bundan salkam 2 oy oldin fil yili, ya'ni fil voqiyasi bo'lib o'tgan fevral oyining oxirlariga to'g'ri keladi deb o'tgan darsda ham aytib o'tdik. Endi o'sha paytda payg'ambarimiz onalarining qorinlarida 7 oylik homila bo'lgan bo'lsalar, endi 5 oy orqaga qaytaradigan bo'lsak, oktyabr oyiga to'g'ri kelar ekan. Demak, Abdullohning vafoti 570-yil oktyabr oyiga to'g'ri keladi. Oktyabr oyi kuz bo'lsa, axir nimaga Shomga yoz faslida borilgan-ku deb agar savol tug'iladigan bo'lsa, bu ham o'rinli savol bo'ladi. Buning javobi, xo'p, haqiqatan ham agar o'sha birinchi rivoyat to'g'ri bo'lib, o'shanda Abdulloh Shomga borgan bo'lsa, yozda ketgan bo'ladi. Iyun, iyul oylarida ketgan bo'lsa, xo'p, Makkadan Shomga borishi o'zi karvonda o'sha paytda 1 oy vaqt ketgan ekan borishi o'ziga. Yana u yerda 1 oy, demak, 2 oy vaqt ketadi. O'rtacha 1 oy vaqt ketar ekan, keyin yana qaytib kelishlariga 1 oy vaqt ketadi. O'z-o'zidan sentyabr oylariga to'g'ri kelsa, o'sha rivoyatlarga qaraganda Abdulloh Madinaga qaytib kelganidan keyin nima Madinada betob bo'lib 1 oycha mazasi bo'lmay yotadi. Keyin vafot qiladi deydi. O'shanda, demak, bu oktyabr oylariga to'g'ri keladi. Demak, birinchi rivoyat voqelikka to'g'ri keladi inshaalloh. Ya'ni voqelikka to'g'ri kelsa, demak, rojih rivoyat bo'ladi. Voqelikka to'g'ri kelmasa, unda marjuh bo'lib qoladi, kuchsiz bo'lib qoladi u rivoyat. Demak, bu rivoyat rojih, kuchli rivoyat bo'ladi. Endi ikkinchi rivoyat, o'sha paytda Madinaga yuborilgan deyilsa, unda, xo'p, qish faslida ham borib kelgan bo'lishlari mumkin, chunki Madina yaqin, 400 km borgan bo'lishlari mumkin o'sha paytda deyiladi. Osha xurmo g'amlab kelish uchun deyiladi. Favqulodda masalan borgan bo'lishlari ham mumkin. Shunda yozda uylangan bo'lsa, ozgina bir necha oy, xo'p, yashagandan keyin borgan deyiladi va oktyabr oyida, demak, unda qish emas, unda kuz bo'ladi, o'z-o'zidan oktyabr oyida vafot qilgan deyiladi. Bu ham voqelikka to'g'ri kelgani uchun bu ham rojih qavl deyiladi. Xo'p, jumhur ulamolarimiz unisi ham to'g'ri bo'lishi mumkin, bunisi ham to'g'ri bo'lishi mumkin. Buni katta bir farqi yo'q. Bu yerdan asosiy chiqadigan xulosa bitta, bu ham bo'lsa, Abdullohning Madinada vafot qilgani haqida ixtilof yo'q, deydilar. Endi
O'z-o'zidan Abdulloh haqida gap ketganda yana bir ikkita ma'lumotlarni ham qo'shib ketsak bo'ladi. Xo'p, ayrim kitoblarda, hatto ba'zi bir o'zbekcha kitoblarda ham, xo'p, maqolalarda ham masalan o'qiymiz yoki ayrim ma'ruzalarda eshitib qolamiz. Payg'ambarimizning otalari Abdulloh oilada eng kichigi bo'lgan, xususan o'g'il farzandlar ichida eng kichigi bo'lgan, eng kenjasi bo'lgan. Xo'p, shuning uchun ham otasi Abdulmuttalibga suyukli farzand bo'lgan, chunki kenja farzand suyukli bo'ladi, qariganda ko'rgani uchun boshqacha bo'ladi kabi masalan gaplarni, ma'ruzlarni eshitgan joylarimiz yo'q emas. Lekin bu xato gap ekan. Xo'p, aslida payg'ambarimizning otalari Abdulloh oilada aka-ukalari, opa-singillari ichida eng kenjasi, eng kichigi bo'lmagan ekan. Bu ham qat'iy gap ekan. Chunki Abdullohni masalan eng kichkina ukalari kim? Hamza, Abbos radhiyallohu anhumolarni oladigan bo'lsak, Abdullohni o'g'li, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan salkam tengqur bo'lishganda endi. Masalan, Hamza radhiyallohu anhu payg'ambarimiz amakilari, shunda Abdullohni ukasi Hamza radhiyallohu anhu payg'ambarimizdan 2 yosh katta bo'lgan deyiladi rojih qavlga ko'ra. Abbos radhiyallohu anhu ni yoshlari haqida ixtilof ko'p. Payg'ambarimizdan 3 yosh katta bo'lgan, 2 yosh katta bo'lgan, 1 yosh katta bo'lgan, hatto payg'ambarimiz bilan teng bo'lgan, hatto payg'ambarimizdan kichikroq ham bo'lgan degan rivoyatlar bor. Bir so'z bilan aytganda, payg'ambarimizning amakilari Abbos payg'ambarimiz bilan tengqur bo'lganlar desak ham bo'ladi. Shunda masalan mantiqan qaraydigan bo'lsak, xo'p, Abdullohning kichkina ukalari o'g'li bilan, ya'ni payg'ambarimiz bilan teng bo'lar ekan, o'z-o'zidan Abdulloh oilada eng kichigi bo'lmasligi aniq bo'ladi. Mana shu, demak, mulohazani tushunib yetgan odam biron kitobda Abdulloh eng kenjasi bo'lgan degan gapni o'qib qolgan paytda yoki ma'ruza eshitib qolgan paytda yo'g'a deb bir kulib qo'yadi. Bo'lmasam, yo'q, unaqa emas, bunaqa, palon kitobda o'qiganman, palonchi domlam aytgan deb talashib yuraverishi ham mumkin. Shunda bu Abdulloh aka-ukalari ichida o'rtancha farzand bo'lgan deyiladi. Aniq masalan, xo'p, Abdulmuttalibni 10 ta o'g'li va 6 ta qizi bo'lgan bo'lsa, xo'p, 6 ta qizi bo'lgani haqida ixtilof yo'q. O'g'il farzandlarning 10 ta ekanida ixtiloflar bor, 11, 12, 13 ham degan rivoyatlar keladi. Lekin jumhur ulamolarimiz, muhaqqiq ulamolarimiz shunda mana shu 10 ta o'g'il ichida Abdulloh shu o'rtanchalari bo'lgan deb ketilaveradi. Qolaversa, yana bir qo'shimcha ma'lumot, mana shu Abdulloh ismi Abdulloh bo'lgan, laqabi Zabihulloh bo'lgan. Zabihulloh. Ya'ni Zabihulloh ma'nosi nima deb, masalan, ba'zan shu ozgina arab tilidan xabari bor bo'lgan talabalarga, shogirdlarga, xo'p, yoki endi shu arab tilini o'rganayotgan yoshlarga Zabihullohning ma'nosi nima desak, xo'p, to'g'ridan to'g'ri tarjima qilishadi-da, Alloh yo'lida so'yilgan, ya'ni zabih, mazbuh, zabaha, ya'ni zabuhun so'ymoq-ku. Zabih bo'lsa, bu sifati mushabbaha, mazbuh ma'nosida bo'lib, demak, so'yilgan, ya'ni Alloh yo'lida qurbonlik qilingan deb tarjima qilishadi. Keyin biz hazillashib, u kishi qurbonlik qilinganmi? O'shanda otalari Abdulloh so'yib yuborganmi? Desa, yo'q, so'ymagan, so'ymagan. Nega olmasam qurbonlik qilingan deb tarjima qilyapsiz? Desak, ha deb o'ylanib qoladi-da, keyin ba'zilari darrov to'g'ri javobi beradi. Ba'zilari o'yiz ayting bo'lmasam deyishadi. Demak, Zabihullohning to'g'ri tarjimasi Alloh yo'lida qurbonlikka atalgan deb tarjima qilinsa, bu to'g'ri bo'ladi. Xo'p, bu narsani hozir biz o'sha tarjimasini aytib ketishimiz sababi ayrim o'zbekcha kitoblarda va maqolalarda yoki ayrim ma'ruzalarda o'sha noto'g'ri tarjima ketib qolgani bu bor holat ekanini aytib o'tmoqchimiz. Endi bu otalari Abdullohni o'sha qurbonlikka atalgan voqeasi ma'lum va mashhur, buni hammamiz o'qiganmiz, eshitganmiz. Qisqacha eslab o'tadigan bo'lsak, payg'ambarimizning, demak, bobolari Abdul Muttalib bir tush ko'radi. O'sha tushida nimani? Zamzam qudug'i ko'milgan joyini, demak, o'rni ko'rsatiladi va o'sha quduqni ochish buyuriladi. Xo'p, shu bilan o'sha joyini, demak, kovlab ochadilar.
o'sha paytda bitta o'g'li bo'lgan deyiladi, o'sha eng katta o'g'li Horis degan o'g'li bo'lgan deyiladi. O'shaning uchun ham Abdulmuttolibning kunyasi Abul Horis deyiladi. Shunda hop, qazib Zamzam suvi otilib chiqqandan keyin Quraysh qabilasini urug' sardorlari kelib, "Yo, bu Zamzam saniki emas. Endi bunga bir o'zing egalik qilishga haqqing yo'q. Mayli, sen topding-ku, lekin baribir biz bunga norozimiz. Bunga biz sherik bo'lishimiz kerak, hammamizga bo'lish kerak" degan da'voni qilishadi. Shunda Abdulmuttolib, "Yo'q, qanaqasiga? Axir mana bu bir necha asr davomida yopiq bo'lgan bo'lsa, Xudo menga nasib qildi, hammalar unutib yorgan edilar. Hamma hatto umidini ham uzib bo'lgan edi, lekin menga nasib qildi. Men buni topdim. Endi sizlarni bunga sheriklik qilishga haqqinglar yo'q" deysa ham ular yo'q deyishadi. Shu bilan ancha muammolar bo'ladi, sen menga borishadi, dahanaki janglar. Keyin oxir-oqibatda ular bo'lmasam buni masalasini bilish uchun Madinaga boramiz, Shomga boramiz, u yerda kohinlar bor. Xo'p, ulardan so'raymiz deyishadi. Keyin yana yarim yo'lda bir ikkita g'ayritabiiy holatlar bo'lib, xullas hammasi rozi bo'lishadi, bo'pti. Demak, Xudo san tarafda ekan. Bekorga tushingda sen ko'rsatilmabdi. Mayli, gap yo'q" deb noilojlik bilan boshqa urug'lar keyin bu huquqni o'sha Abdulmuttolibga berishadi, talashishmaydi. Lekin o'shanda Abdulmuttolibga bu narsa qattiq salbiy ta'sir qiladi, alam qiladi. Agar mana farzandlarim ko'p bo'lganda, xususan o'g'il farzandlarim ko'p bo'lganda, mani himoya qilishardi. Men yolg'iz qolib ketdim bir o'g'lim bilan" deb, keyin o'sha yerda u Xudoga nazr qilib yoradi. Agar Xudo menga 10 ta o'g'il bersa, xo'p, men bittasini, demak, Alloh yo'lida qurbonlik qilaman deb nazr qilib yoradi. Ya'ni Alloh menga yordam berdi. Menga hech kim yordam bermadi. Menga Allohning o'zi yordam berdi. O'shaning uchun endi men bunga Alloh uchun minnatdorchilik o'laroq Alloh menga 10 ta o'g'il bersa, bittasini Alloh yo'lida qurbonlik qilaman deb nazr qilib yoradi. E'tibor bergan bo'lsanglar, biz gapimizning orasida bittasini degan so'zni ishlatdik. Ayrim kitoblarda eng kenjasini degan gap ham ketib qoladi. Yo'q, bu sahih gap emas ekan. Eng kenjasi degan gap yo'q ekan. Bittasini deb aytgan ekan o'shanda Abdulmuttolib. O'sha rivoyatlarning matniga agar qaraladigan bo'lsa, shu 10 ta farzand ko'rsam, bittasini demak qurbonlik qilaman degan ekan. Shu bilan xo'p 10 ta farzand ko'radi. O'sha eng kichiklari yuqorida aytganimizdek Hamza va Abboslar ham tug'ilganlaridan keyin, haligi nazri esiga tushadi. Keyin yana bir narsani shu yerda aytib ketaylik. O'sha rivoyatlarning ichida shunaqa bir jumla bor. 10 ta o'g'il ko'rsam va bular meni himoya qiladigan yoshga yetsalar, o'shanda men nima nazrimni bajaraman degan, demak, qayd ham bor. Lekin buni muhaqqiq ulamolarimiz, "Yo'q, bu qayd noto'g'ri. Bu voqelikka to'g'ri kelmaydi" deyishadi. Chunki buning uchun o'sha eng kenja farzandlari Hamza va Abboslar u nima kamida 15 yosh, 15, 16, 20 yosh bo'lgan bo'lishlari kerak bo'ladi. Ular modamiki payg'ambarimiz bilan tengqur bo'lgan bo'lsalar, o'z-o'zidan bu voqea payg'ambarimiz, demak, o'sha tug'ilish arafasida, balki tug'ilishlardan salgina oldin bo'ladigan bo'lsa, o'z-o'zidan bu, demak, haligi qayd, ya'ni bolalarim hammasi o'spirin yoshiga yetib, meni himoya qila oladigan darajaga yetganda degan gap u voqelikka to'g'ri kelmaydi. U olib tashlanadi. Unga e'tiqod qilinmaydi. Balki 10 ta o'g'il ko'rsam bo'ldi. 10-inchisi tug'ilishi bilan bo'ldi, men nazrimni bajaraman deb tushunish kerak deb muhaqqiq ulamolarimiz aytib o'tadilar. Xullas, o'sha 10 ta o'g'il ko'rgandan keyin Abdulmuttolib nazrini bajarish uchun, xo'p, demak, nima Qur'a tashattiradi. O'sha Qur'ada 3 marta takrorlansa ham o'sha eng sevimli o'g'li Abdullohga tushadi. Demak, Alloh o'g'lim Abdullohni xohlayotgan ekan, qurbonlikka istayotgan ekan deb, o'sha o'g'lini qurbonlik qilmoqchi bo'lganda qarindosh urug'lari, bu yerda keyin Quraysh qabilasini urug' sardorlari hammasi qarshi chiqishadi. "Hoy Abdulmuttolib, bunaqa ishni qilma. Agar sen bu o'g'lingni qurbonlik qiladigan bo'lsang, bu arablar ichida urf odatga aylanib ketib qoladi.
qurbonlik qilishi nazr qiladigan bo'lib qoladi, bu narsani qilmagin, bunga yo'l qo'yolmaymiz deb qarshilik qilishadi. Keyin xo'p, men nazr qilganman-ku, qayerda ko'rgansizlar Abdulmuttalibni so'z yerda qolganini, bajarilmagan nazrini qayerda ko'rgansizlar, men labsiz bo'lib qolishni xohlamayman deb aytganida, shunda Madinada bir kohin bor, ana o'shandan maslahat so'rab ko'ramiz deyishadi. Keyin kohinni oldiga borishadi Madinaga. Hop, shu yerda yana bir narsani aytib ketaylik. O'sha nimada rivoyatlarda, asl arabiy rivoyatlarda kohin deb keladi. Anorog'i kohina, ya'ni ayol kishi bo'lgan deyiladi. Madinalik kohina ayol deyiladi. Uni folbin deb ham tarjima qilinadi. Yo'q, kohinni folbin deb tarjima qilish xato. Kohin to'g'ri, uni demak xizmatlari, profillari ko'p bo'lgan. Ichidan bittasi o'sha folbinlik ham bo'lgan deyiladi. Lekin kohin folbindan ko'ra ancha yuqori turadigan bo'lar ekan. Xo'p, u ko'proq kohinlar o'sha jahiliyat davrida islom kelishidan oldin, islom kelgandan keyin o'z-o'zidan kohinlik qilish ham durust emas, u harom hisoblanadi. Jahiliyat davridagi kohinlar folbinlarga qaraganda, sehrgarlarga, jodugarlarga qaraganda nisbatan sal tajribaliroq, bir aqlliroq, bir farosatliroq, bir hayot ko'rgan odam bo'lgani uchun ko'pchilik murojaat qilishar ekan. O'sha paytda jahiliyat davrida kohinlarga xuddi bir donishmandga murojaat qilgandek murojaat qilish bo'lgan ekan. Ba'zan talabalarimiz so'rab qolishadi, o'shanda folbinning oldiga borishgan ekan. Folbin yaxshi, to'g'ri bir aqlli maslahat bergan ekan-ku. Bu odamlarga, hozirgi odamlarimizga, ba'zi jahil, o'sha e'tiqodsiz odamlarimizga bir bu hujjat bo'lib qolmaydimi deyishadi. Keyin hozirgidek o'sha tushuntirib berganimizdan keyin, gap bu yoqda ekan-ku. Demak, nega shuni bir kitoblarda ochiq-oydin aytilmaydi, ma'ruzalarda shu narsa yaxshilab tushuntirilmaydi? Mana endi biz tushundik degan gap aytishadi. Shuning uchun hozir bir bu tafsilotiga ham kirib o'tgan bo'ldik. Xullas, mana shu kohin ayollar oldiga Madinaga borishganda, mana Makkadan o'sha shimolga Madinaga borganlarida, xo'p, bu ayol hammani gapini eshitib bo'lib, Abdulmuttalibni nazrini ham eshitib tushungandan keyin, bo'ldi, tushunarli. Demak, bu nazr qilib qo'ygan u, lekin sizlar xohlamayapsizlar. Agar hozir bu kimsan Abdulmuttalib o'g'lini nazrini bajarib so'yveradigan bo'lsa, qurbonlik qiladigan bo'lsa, bu urf-odatga aylanib ketib qoladi. To'g'ri, buni oldini olishimiz kerak. Endi buni yo'li deb o'sha yerda bir aqlli maslahat bergan ekanki, kohin ayol, sizlarda bitta insonni xuni qancha? Ha, 10 ta tuya. Ha, masalan, bir odamni haqdan o'ldirib qo'yilsa, xo'p, o'sha paytda unga o'sha xun haqqi, jon haqqi, qon haqqi 10 tuya berilar ekan. O'sha paytda. Bo'ldi, buni masalasi oson deydi. Xo'p, bir tomonga 10 ta tuya qo'yib, ikkinchi tomonga mana shu nazr qilingan Abdullohni qo'yasizlar-da, demak, Qur'a tashlaysizlar. Qur'a demak tuyaga chiqsa bo'ldi, o'sha Abdulloh nomidan o'sha 10 ta tuyani qurbonlik qilib yuborasizlar, o'sha nazrni o'rniga o'tadi deydi. Agar mabodo Qur'a Abdullohga tushsa, unda tuyalarning sonini 2 ga ko'paytirasizlar, 20 ta qilib turib yana Qur'a tashlaysizlar, toki Qur'a tuyalarga chiqmagunicha deydi. Bunday bir aqlli, dono maslahatni ko'rib, eshitgan odamlar xursand bo'lib Makkaga qaytib kelishadi va tabiiyki Abdulmuttalib o'ziga to'q odam bo'ladi. Bu to'qligini masalan o'sha o'tgan darsda ham fil voqeasida mana eslab o'tdik. Ya'ni Abrahana askarlari Abdulmuttalibni shaxsan 200 ta tuyasini olib ketgan bo'lishadi. Demak, o'ziga to'q odam bo'ladi. Shu bilan Qur'a tashaladi. Xo'p, Qur'a har tashalganda Abdullohga chiqaveradi. Toki tuyalarning soni 100 taga yetmagunicha. 100 taga yetgandan keyin Qur'a tashalsa, keyin tuyalarga chiqadi. Shunda shov-shuv bo'lib ketadi. Demak, Abdullohning xo'p xuni, xo'p 10 ta bolaning xuniga teng ekan. 100 ta tuya bo'ldi. Deb, demak, bu Abdullohda bir xislat bor ekan. Bu noyob, nodir bola ekan. Bu oddiy bola emas ekan. Bunda qandaydir bir xislat bor. Buni kelajagi bor, bu o'z-o'zidan bunday bo'lishi mumkin emas degan gaplar o'shanda tarqalgan ham ekan. Albatta, o'sha Abdullohdan oxir zamon payg'ambari, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tug'ilishlari bilan mana shu savolga ham o'z-o'zidan keyinchalik javob topilgan. Abdullohning o'rniga
Abdulmuttalib 100 ta tuyani so'yib, shunda so'yilgan joyda qani butun xaloyiqqa, xalqqa jar solinadi, kelib mana hamma nasibasini olib ketsin deb. Hamma nasibasini olib ketadi. Hatto qolgan o'sha suyaklarni qurt qumrisqalar yoki qushlar yeb tozalab ketishadi. O'sha dalaga, dashga olib chiqib yoyib qo'yiladi deyiladi. Shu bilan Abdullohga o'sha Zabihulloh, Alloh yo'lida qurbonlikka atalgan degan ma'noda laqab berilgan deyiladi. Albatta, voqea ancha ta'sirli, ma'lum va mashhur. Bu bejiz emas, buni eshitgan odam ha, bu o'z-o'zidan bo'lishi mumkin emas deydi har qanday aqli sog'lom odamlar. Haqiqatan ham Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan bir hadis rivoyat qilinadi. Buni muhaddis ulamolarimiz zaif hadis deyishadi, lekin ma'nosi sahih deyishadi. Xo'p, ana ibn Zabihayn, men ikkita Zabihullohning, demak, farzandi zurriyotiman degan ma'nodagi gap. Xo'p, bittasi Ismoil alayhissalom bo'lsalar, ikkinchilari mana otalari Abdulloh deyiladi. Bu ham albatta bejizmasligi uchun buni mana aytib o'tdik. Xo'p, endi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning mana onalari ham makkalik bo'lganlari o'z-o'zidan ma'lum bo'ldi. Mana xaritaga qaraydigan bo'lsak, mana Makkada tug'ilganlar, payg'ambarimizning onalari Amina onamiz ham, keyin payg'ambarimiz 6 yoshga yetganlarida, payg'ambarimiz bilan Madinaga boradilar. O'sha payg'ambarimizning, demak, tog'a urug'larini ziyorat qilib va payg'ambarimizning otalari Abdullohning qabrini ziyorat qilib, bir oycha turishadi. Shu bilan qaytib kelayotganlarida, Abvo degan qishloqda onalari vafot etadi deyiladi. Mana xaritada o'sha Abvo degan joyga belgi qo'yilgan. Abvo qishlog'i hozir Xurayba vodiysi deyilar ekan. Bu Madinaga yaqinroq. Anorog'i Madinadan bir kunlik yo'l, 42-42,5 km masofada deyiladi. 23 mil deb keladi kitoblarda. Shunda bu Makka bilan Madinani orasi o'rtacha 10 kunlik yo'l bo'ladigan bo'lsa, mana bir kunlik, demak, masofada joylashgan Abvo qishlog'iga yetganlarida payg'ambarimizning onalari Amina onamiz ajallari yetib vafot etadi va qabrlari ham shu yerda, shu yerga dafn qilinadilar. Buni agar eslasak, Uhud g'azotida Qurayshning qo'shini Makkadan Madinaga kelayotganlarida o'sha Abvo qishlog'idan o'tganida Hind binti Utba o'sha payg'ambarimizning onalarining qabrlarini ochib, o'sha suyaklarini chiqazamiz, sharmanda qilamiz, xo'p, u qilamiz, bu qilamiz degan taklifi berganda, shunda qavmning kattalari, xususan otasi Utba ibn Rabi'alar qizini bu ishdan qaytarishadi. Yo, bunday bu ish nokaslik, nomardlik, pastkashlik hisoblanadi deb bunga yo'l qo'yishmaydi. Yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'sha onalarini qabrlarini ziyorat qilganlari va u yerda yig'laganlari haqida ham ana Sahih Muslimda rivoyatlar keladi. Demak, payg'ambarimizning onalarining qabrlari mana shu Abvoda ekanida shak shubha ixtilof yo'q demoqchimiz. Demak, endi oxirgi masala, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'z-o'zidan ma'lum bo'ldiki, asl makkalik bo'lganlar. Otalari, onalari, butun ajdodlari, boboyi momolari, ota tarafdan ham, ona tarafdan ham asl makkalik bo'lganlari o'z-o'zidan ma'lum bo'ldi. Mana azizlar, suhbatimizga shu yerda yakun yasasak-da, botga kelgan savollarga javob berishga o'tsak. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Islom dini kelgandan keyin xonai Ka'ba necha marta ta'mirlangan yoki qayta qurilgan? Shu haqda ma'lumot bering, debdilar. Yaxshi savol, haqiqatan ko'pchilik qiziqadigan savol. O'sha Ka'ba qachon qurilgan? U necha marta buzib qayta qurilgan? Hozirgi Ka'bani binosi o'sha oxirgi marta qachon qurilgan, qachon ta'mirlangan degan savollar ko'pchilikni qiziqtiradi. Bu savollarni berishadi. O'shaning uchun ham biz o'sha kitoblarimizda ma'lum va mashhur bo'lgan, demak, ma'lumotni bu siz payg'ambarni ko'rganmisiz deb nomlangan kitobimizda ham
Xo'p, mana 51-chi savol-javobda xo'p kiritib o'tganmiz. Ka'ba necha marta qayta qurilgan? Bu yerda o'sha test uslubidagi bu kitob bo'lgani uchun bunga 4 marta, 5 marta, 12 marta degan variantlarni berganmiz. Xo'p, to'g'ri javob esa 5 marta. Jumhur muhaqqiq ulamolar nazdida. Doktor Muhammad Said ibn Ramazon Butiy hazratlari Fiqhus Sira kitoblarida ham bu narsani aytib o'tganlar. Yana boshqa bir qancha muhaqqiq ulamolar ham kitoblarida shu haqda javob berganlarida aytishadi. Mana fatvo tashkilotlari kelib chiqqan savollarga ham javob berganlarida, ya'ni o'sha 5 marta ya'ni qurilib, demak buzilib, qayta qurilgani bu ya'ni sobit dedilar. Qolganlari sobit emas. Ya'ni bundan ko'proq marta qurilgan, ko'proq marta buzilgan degan rivoyatlar ham boru. Lekin hamma rivoyatlarni sinchiklab, saralab ko'rilsa, o'sha 5 martasi sobit bo'lgani, o'z tasdig'ini topgani ma'lum deydilar. Birinchisi Ibrohim alayhisalom o'g'li Ismoil alayhisalom bilan birga o'sha qurganlar. Bu miloddan avvalgi 19-asr atrofida bo'lgan. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ishtiroklarida Quraysh qabilasi hijratdan avvalgi 18-yil milodiy 605-yilda buzib qayta qurilgan deyiladi. Xudo xolasa buni o'z mavridi kelganda batafsil yana aytib o'tamiz. O'shanda payg'ambarimiz 35 yoshda bo'lgan bo'ladilar. Ya'ni payg'ambarlikdan islom diniga kelishidan 5 yil oldin. Uchinchisi Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu anhu boshchiligida buzib qayta qurilgan deyiladi. Bu hijriy 65-yil, milodiy 685-yil. Xo'p, to'rtinchisi Hajjoj ibn Yusuf Saqafi boshchiligida buzib qayta qurilgan deyiladi. Hijriy 74-yil, milodiy 694-yil. Hamda 5-inchisi Sulton Murod 4-chi ibn Ahmad Usmoniy boshchiligida qurilgan deyiladi. Bu hijriy 1040-yil, milodiy 1631-yil deyiladi. Mana shu oxirgi, demak, buzib qayta qurilishi Xo'p, Usmoniy sultonlaridan, xalifalaridan Sulton Murod 4-chi davrida bo'lgan ekan. Xo'p, bu hijriy 11-asr, milodiy 17-asrga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, shunda rob borasa 4 asr ilgari. Xo'p, mana hozir hijriy 1442-yilmi? Demak, bu 1040-yil bo'ladigan bo'lsa, rob borasa 4 asr ilgari, 400 yil oldin Ka'bani o'sha oxirgi marta buzib qayta qurilgani o'z-o'zidan ma'lum bo'lar ekan. Endi xulosa qilib aytadigan bo'lsak, mana hajga borganimizda, umraga borganimizda, o'z ko'zimiz bilan Ka'ba binosini ko'rganimizda yoki internet, oyna jahon orqali to'g'ridan-to'g'ri bu Ka'bani binosini o'sha ko'ramiz. Mana shu Ka'bani binosi atroflari kengaytirilib, qayta-qayta bir necha marta ta'mir qilinganiga qaramasdan, ayniqsa oxirgi bu Saudiylar podshohlari davrida misli ko'rilmagan darajada bu haram nihoyatda kengaytirilib, muhtasham bir holatga kelgan bo'lsa, bu Ka'ba binosi 4 asr davomida nima buzib qayta qurilmagan. Ta'mirlangan bir necha marta, o'sha usti, sirti ta'mirlangan bo'lishi tabiiy. Xo'p, ta'mirlangan albatta, lekin binoni o'zi, asosi, devori, o'sha g'ishtlari, o'sha biz ko'rib turgan hozirgi hajm, balandlik, shakl, o'sha g'ishtlar, demak, qurilganiga mana 4 asr bo'libdi. Eslab qolamiz. Sulton Murod 4-chi davrida, ya'ni Usmoniy xalifalarining sultonlarining adashmasam tartib bo'yicha 17-chisi bo'lish kerak. Ana shu odam davrida buzib qayta qurilgan ekan. Endi buni buzib qayta qurilishi xuddi bir nima uchun ta'mirlanadi? Sabab o'sha oddiy bir qaraladi bunga, ya'ni o'sha bino eskirib, nurab qolishi natijasida o'z-o'zidan talab bo'ladi o'sha buzib boshqatdan qurilishiga. Bunga oddiy qaraladi. Keyingi savol payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam siyratlari va sahobalar hayoti haqida to'liq yozilgan o'zbek tilidagi kitoblarni qayerdan topsak bo'ladi? Kitoblarning nomlari qanday nomlanadi? Bu ham yaxshi savol. Berilgan. Endi oddiy jon savol bo'lsa-da, buni masalan ayrim tomoshabinlarimiz shu ham savol bo'libdimi yoki yosh bola savol beribdimi? Albatta kitob do'konlaridan topiladi-da. Mana Hilol nashrida bor yoki Chorsudagi qator kitob do'konlarida bor yoki mana ko'p masjidlar qoshida
ochilgan ishlab turgan kitob do'konlarida bor degan javobni tomoshabinlarimiz ham berishlari mumkin. Mayli, bunga ham javob berib qo'yaveramiz. Xo'p, qanday kitoblar nomlari qanday nomlanadi debdilar. O'shanga biz o'zimizda mavjud bo'lgan kitoblarni hozir oldimizga mana oldik. Shuni misol tariqasida ko'rsatib ketmoqchimiz. Mana Ibn Hishom ning Asira an-Nabaviyya kitoblari. Demak, ikkita kitobda 4, demak, 100 bo'lib o'zbek tiliga tarjima qilinib nashr etilgan. Hozir buni yana sal roviylarini qisqartirib, she'rlarini qisqartirib, ixcham shaklda qayta nashr qilinayotgani haqida xabar keldi. Xo'p, bundan tashqari Shayx Safiyur Rahman Muborak Furi hazratlarining Ar-Rahiqul Maxtum kitoblari tarjima qilib nashr qilingan. Nihoyatda sahih kitob. Nisbatan o'sha o'zbek tilida demak yozilgan, tarjima qilingan kitoblarni ichida o'sha eng sahihligi bilan o'sha sahihlari qatorida ekani bilan ajralib turadigan kitob hisoblanadi. Bundan tashqari Alloh rahmat qilsin, joylari jannatda bo'lsin, qabrlari nurga to'lsin. Alixon To'ra Sog'uniy hazratlari tomonidan o'sha yozilgan Tarixi Muhammadiy kitobi ma'lum va mashhur. Buni bilmagan odam bizda demak yo'q hisobida. Hamda katta ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bu zotni ham Alloh taolo joylarini jannatda qilsin. Qabrlarini Alloh munavvar qilsin. Haqlariga duodamiz, Allohlarga qarzdormiz. Shu zotning o'sha yuzlab kitoblari ichida mana Hadis va hayot silsilasining 19-chi juzi ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siratlariga bag'ishlangan. Xo'p, bundan tashqari, xo'p, Muhammad Xuzari hazratlarining Nurul Yaqin kitoblari nima tarjima qilingan. Xo'p, yana xalqimiz tomonidan sevib o'qiladigan, ardoqlab o'qiladigan kitob turk adibi Ahmad Lutfi hazratlarining Saodat asri qissalari kitobi. Xo'p, bu o'zining badiiyligi bilan ajralib turadi. To'g'ri, ichida ayrim ma'lumotlar o'sha sahihlik nuqtai nazaridan tanqidga uchrasa-da, lekin o'zini badiiyligi bilan boshqa kitoblardan afzal hisoblanadi. Ya'ni o'quvchini o'sha hayotga shunday olib kirib ketishi bilan xuddi o'sha voqealar ichida siz ham ishtirok qilayotgandek tasavvur uyg'otadigan, demak, bu kitob ajralib turadi. Said Mahmud Taroziy hazratlari, Oltixon To'ram hazratlarining Nurul Basar kitoblarini ham mana arabiy harfdan kiril harfiga tabdil qilib nashr qildirganmiz. Xudo xolasa buning yana qayta nashri ham hozir nashrga tayyorlanyapti. Xo'p, yana mana yuqorida aytib o'tganimiz o'sha turk demak sirat o'qituvchilaridan bo'lgan, olimlardan bo'lgan Muhammad Zako Kondrapa hazratlarining Muhammad sallallohu alayhi va sallam va islom tarixi deb nomlangan kitoblari o'zbek tiliga tarjima qilinib nashr etilgan. O'zimizning kitoblarimizni ham orada ko'rsatib ketaylik. Siz payg'ambarni ko'rganmisiz, mana 1-chi juz Makka davri. O'tgan darslarimizda ham aytdik, 2-chi juzi xudo xolasa, xo'p, Madina davri, hozir Hilol nashriyotida bosmaxonada chop etilishi boshlandi. Inshaalloh 1-2 haftada qo'linglarga yetib borsa kerak. Duoingizdan umidvormiz. Xo'p, bundan tashqari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va Ahli Bayt nomli kitobchamiz. Yana mashhur demak Imom Barzanjiy hazratlarining Mavlid nomli, xo'p, demak qasidalarini, xo'p, birodarimiz Hasanxon qori ham tarjima qilib, ham xo'p sharh qilib mana nashr ettirganlar. Buni ham qayta nashri xo'p chop etildi. Said Muhammad Hasaniy hazratlarining kitoblari Ikki olam sarvari nomi bilan o'zbek tiliga tarjima qilib nashr etilgan. Yana katta ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Islom tarixi nomi bilan nashr etilgan, demak, ikki juzli kitoblar, mana qalin kitoblar, zalvorli kitoblar, kitoblari ham bor. Bu yerda albatta keng berilgan Islom tarixi deganda o'sha Odam alayhissalomdan boshlanib,
payg'ambarlar tarixi, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning siyratlari, choryorlarning demak hayotlari, xo'p, ulardan keyingi umaviylar, abbosiylar, usmoniylar, o'sha paytdagi demak parallel podshohliklar, sultonliklar, amirliklar ham bayon qilingan. Hatto hozirgi kunimizdagi o'sha musulmon davlatlari haqida ham nima ensiklopedik qomusiy ma'lumotlar ham berib o'tilgan. Xo'p, yana payg'ambarimizning aynan siyratlariga daxldor bo'lmasa-da, lekin shamoillariga bog'liq bo'lgan kitoblarni ham orada ko'rsatib ketadigan bo'lsak, mana doktor Vahba Zuhayli hazratlarining demak Shamoili Mustafa deb nomlangan kitoblarini bir domlamiz tarjima qilib nashr ettirganlar. Yana Imom Termiziy bobomizning Shamoili Muhammadiyya asarlarini birodarimiz Ziyoviddin demak ham tarjima qilib, ham sharh qilib nashr mana ettirdilar. Birinchi yuzi bu, ikkinchi yuzi ham hozir nashrda deb bir Facebook sahifasida e'lon berdilar. Yana xullas yuqorida aytganimizdek, biz o'zimizda mavjud bo'lgan kitoblarni hozir ko'rsatgan bo'ldik. Yana bir ikkitalari qolib ketgan bo'lishi ham mumkin. Umuman olganda, yana bundan tashqari yana bir hammada bir 3-4 yana kitoblar bor o'zbek tilida. Ya'ni aytmoqchimizki, alhamdulillah, xo'p, mana mustaqilligimiz sharofati bilan bu diniy adabiyotlar ichida siyratga taalluqli bo'lgan kitoblarimiz ham mana 10 dan ortdi. Ya'ni payg'ambarimiz siyratlarini o'qib o'rganaman degan odamga inshaalloh kitoblar bor. Yana xudo xolasa tarjima qilinyapti, ijod qilinyapti, nashr qilinyapti xudo xolasa. Xullas o'qiyman desa kitoblar inshaalloh bor, yana Alloh beradi. Biz faqat o'qiylik, o'rganaylik, payg'ambarimizni taniylik, u zotga yaqin bo'laylik, u zotni hurmat qilaylik, iymonlarimiz ziyoda bo'lsin. O'zotga muhabbatlarimiz ziyoda bo'lsin. Sunnatlarini o'qib o'rganib, hayotimizga tatbiq qilaylik. O'zotga chin ummat bo'lib yashaylik. Hamma havas qiladigan darajadagi, hatto g'ayri dinlar ham havas qiladigan, bu inson emas, bu musulmonlar bilan farishta bular deydigan darajada bir o'rnak bo'lib yashashimizni Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga nasib etsin. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka va natubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. E'tiboringiz uchun rahmat.